Assalomu alaykum ustoz. Savol to'yona haqida. To'yona olayotgan kuyov uni ehson olyapman deb niyat qilsa-yu, berayotgan odam to'yona qarz hisobida. Men ham to'y qilsam qaytaradi degan niyatda berayotgan bo'lsa, kuyov bu to'yonani olib bu dunyoda qaytara olmasa, qiyomatda javob beradimi? Ya'ni to'yona qachon hadiya, qachon qarz hukmida o'tadi? Shu to'yona ham juda ko'p muammoda aytganmiz, to'yona berish yo'qotinglar deb. To'yona o'zi yaxshi narsa emas. Çünkü berayotganlarning aksariyati qarz deb beradi. Qaytaradi men ham to'y qilyam dedim beradi. U qaytara olmay qolishi bor, vafot etib qolishi bor. Pulni qiymati tushib ketishi bor yoki oshib ketishi bor. Bunda 2 ta farzand bo'lsa unda 4 ta farzand bo'lishi bor. Hamma tarafi muammo. O'zi asl avvallari to'yonalar hammasi hadiya qilib berilgan. Keyinchalik borib buni qarzga aylantirib yuborildi. Bo'lmasa aniq qarz deb yozib qo'ysin. Ba'zi bir viloyatlarda yozib qo'yadi. Ismi sharif yoziladi, bergan summasi yoziladi. Endi uni kerak bo'lsa kelishib ham olsin. Sen hozir 100 dollar beryapsan. Masalan, sen 4 yildagi o'g'lingni uylantirsang, men senga 100 dollar bersam rozi bo'lasanmi o'zi? Rozi bo'lmaydi. Men 100 dollar berganda 100 dollarga falon narsa kelar edi deydi. Sen hozir 4 yildagi 100 dollar beryapsan, hech narsa kelmaydi deydi. Bu ham bir muammo. Shuning uchun avvalo to'yona berishni to'xtatinglar. To'yona berishni to'xtatish kerak. Endi haligi gap, berayotgan odamni niyati e'tiborga olinadi, olayotgan odam niyati e'tiborga olinmaydi. Berayotgan odam qarz deb bergan bo'lsa, olayotgan odam hadiya deb olgan bo'lsa, u olayotgan odamning xatosi. Birovni qarzini men hadiya deb olayapman deya olmaydi. Xuddi pora berayotib hadiya deb beradi-ku, ana u hadiya deb oladi. Yo, pora baribir. Paraligicha turaveradi u. U qarzigicha turaveradi, berayotgan odam qarzib beradi baribir. Shuning uchun to'yona olayotganlar va berayotganlar to'xtatinglar shunaqa ishni. Undan ko'ra to'y qilayotgan odam qo'li yub qaroq bo'lsa, do'stlaring, yori birodarlaring bo'lsa, masalan, juda yaqin qarin qadrdosh bo'lsa, hadiya qilib bir narsa berib yuboringlar. Hadiya deb beringlar. Agar unga imkonlaring bo'lmasa, do'st bo'lsa yig'ilishib o'rtaga maylida. Mana u senga qarz mana 1000 dollar. 1000 dollar berasan qachon bo'lsa topsang. Senga qarz deb aniq aytib bersin. Toki ona odam buni mas'uliyatini tushunsin. Yoki o'zi so'raydi, to'y qilishim uchun iltimos menga qarz berib turgin deydi. To'yga sal qo'lim yupqalik qilyapti deydi. Ana shu paytda to'yni nimasiga qo'ling yupqalik qilyapti deb so'rash kerak. Balki to'yni konsertiga uni qo'l yupqalik qilayotgandir. Balki to'yni kechasi bazimda ichkilik qo'yish uchun qo'l yupqalik qilayotgandir. Viloyatlarda ko'p bunaqa narsa hali ham bor. Shahardaku deyarli to'xtab qoldi. Lekin viloyatlarda hali ham bor. Tong otarigacha qasra qusur qilib oladiganlar bor. Hozir erkaklar qori ayollar ham qadoq so'z aytib oladigan bo'lib ketib qolgan. Unaqa to'ylarga yordam berib bo'lmaydi. Nafaqat ishtirok etish mumkin emas, unaqa to'ylarga yordam berish, to'yona berish ham mumkin emas umuman. Umuman qo'llab-quvvatlash mumkin emas. Shuning uchun to'y qilayotgan odam qarz so'rasa, xo'p, nimaga ishlatasan men bergan qarzni? Kelinga sarpo surq qilaman desa, mayli, yaxshi. Ya'ni kiyov taraf kelinga sarpo qilmoq, yaxshi. Uyni ta'mirlamoqchiman, ha, yaxshi, mana ol. Lekin tungi bazm qilishim kerak, falon uni ijarasini to'lashim kerak va hokazo desa bermang. Chunki gunohiga sherik bo'lib qolasiz. Buni qilmaslik kerak.